Afg'onistonga qaytishdan qo'rqgan ujjatsiz afg'onlar hozirda huquq tartibot idoralari tomonidan aniqlanmaslik xavfi uchun Pokistonda yashirinishga majbur bo'lganlar. Kimligini oshkor qilishni xohlamagan xonanda Solizoda bundan bir yil muqaddam vizasiz chegarani kesib Pokistonga kelgan. My life was totally in danger. Hayotim butunlay xavf ostida edi. Shu ishim uchun men barcha orzularim va bor yo'g'imni tashlab bu yerga keldim. Men oilam, ishimni tashlab qochdim. U hozirda Karachidagi qashshoq mahallalardan birida qarindoshlariga tegishli uyda yashamoqda. Hozirda nima bo'lishini bilmaymiz. Kelajagimiz umuman noma'lum va biz qachon hibsga olinishimizni ham bilmaymiz. Balki bugun yoki ertaga yoki boshqa bir kun polis bizni hibsga olishi mumkin. Ammo men Pokiston bizni hech qachon chiqarmaydi deb umid qilaman. Huquq himoyachilari Solizoda kabi hujjati bo'lmagan va yashirin hayot kechirishga majbur bo'lgan minglab insonlarning borligini aytishadi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Pokistonda 4 milliondan ortiq afg'on muhojiri yashaydi. Taxminlarga ko'ra, ularning 1.7 millionga yaqini hujjatsiz. Pokiston aksariyati afg'onistonlik bo'lgan hujjatsiz xorijiyliklarni 1 novembrdan boshlab mamlakatdan chiqarishga qaror qilgan. O'z ismini aytishdan bosh tortgan va yangi panogohidan gaplashgan 23 yoshli afg'onistonlik ayol yomon sharoitda kun kechirayotganini aytadi. ما فعلا در خانه های قفل هستیم لاک هستیم نه از داخل نه ما فعلا در شرایط زندگی میکنیم دروازه تشقردن قفلنگن بز ایچکرده قفلنگنمز تشقرگی چقالمیمز چراغ نیاقالمیمز حتی بلند آوازده گپرالمیمز چونکی قوشنلر رسمیلرن آگاهلندرده دیب قرقمز و حتی که ما باسده بلند حرف زدن نمیتونیم بخاطر چی؟ بخاطر که ما بالا همسایهی بفهمه یا همسایه خبر شود. Pokiston afg'on muhojirlarining mamlakatni tark qilish xususida qaror chiqarishi ortidan ko'plab huquq faollari mahkamadan bu jarayonni to'xtatishini talab qilib chiqqan. Hujjatsiz afg'onlarga boshi pano topishga yordam bergan Karachida yashovchi inson haqlari faoli Sijol Shafiq ulardan biridir. Oxirgi 15-16 yil davomida men shifokor bo'lishni xohlayman. Men bunday bo'laman, shunday bo'laman deb orzu qilganlarga birdaniga yo'q, endi siz oliy ma'lumotga ega bo'la olmaysiz. Shuning uchun hamma narsalardan tortib olindi. Ular Afg'onistonga qaytishni xohlamasliklarini, o'limga tayyor ekanliklarini aytishadi. Pokiston esa hozirgacha Birlashgan Millatlar Tashkiloti, huquq guruhlari va G'arb elchixonalarining mamlakatdan afg'onistonlik muhojirlarning chiqarib yuborish rejasini qayta ko'rib chiqishi yoki vatanida ta'qibga uchragan afg'onlarni aniqlash va himoya qilish haqidagi chaqiriqlarni rad etib kelgan.